Mana do'stlar, bugungi darsligimizda sizlar bilan YouTube'ga kanal ochamiz. Buning uchun YouTube'ga kiramiz. Mana bu yerda e'tiborimiz qaratamiz. Bu yerda kanal yaratish bor. Undan oldin tilni tanlab olamiz. Ya'ni sizda agar rus tili, ingliz tili bo'ladigan bo'lsa, o'zbek tiliga o'tkazishingiz mumkin. Yo'q bo'lmasa, o'zingiz tushunadigan tilga ham o'tkazsangiz bo'ladi. Buning uchun o'zbek tilini tanlaymiz. Bu yerda kanal yaratishni ustiga bir marta bosamiz. Boshlash. Va bu yerda aytilyaptiki, ismingizni kiriting deyilyapti, ya'ni xohlasak ism bilan ro'yxatda o'tishimiz mumkin, xohlasak maxsus nom ishlatishimiz ham mumkin bo'ladi. Buning uchun keling maxsus nomdan foydalanaylik kanalda. Do'stlar, mana shu yerda ozgina e'tiborimiz qaratamiz. Ya'ni qaysi sohada kanal yuritmoqchi bo'lsangiz, o'sha sohaga oid kanal nomini kiritishingiz kerak bo'ladi. Iloj boricha e'tiborni tortadigan kanal nomini kiriting. Misol uchun keling ATHUZ deb nom beramiz bunga. Siz ham o'zingiz xohlagan nomni berasiz. Yaratamiz. Ozgina kutamiz do'stlar. Bu yerda ko'rib turganingizdek zagruzka qilyapti. Mana ko'rib turganingizdek kanalimiz ham sanoqli soniyalardan keyin kanal ochiladi, ya'ni yaratib olamiz. Ozgina kutamiz faqat. Endi bu yerga profil rasmini yuklashimiz kerak. Misol uchun mana bu yerda rasm yuklashni ustiga bir marta bosamizda mavzuga oid, ya'ni qaysi mavzuda kanal yaratmoqchi bo'lsangiz, ishlamoqchi bo'lsangiz, agar o'sha mavzuga oid rasm tanlaysiz. Keling, biz shunchaki o'zi pulni tanlab открыть ustiga bir marta bosamiz. Endi kanalga bu yerda tomoshabinlarga axborot bering deyapti, ya'ni kanal tavsifini yozishingiz kerak bo'ladi. Bular bilan keyinroq tanishib o'tamiz. Mana do'stlar, kanalimiz ham yaratildi. Endi buni o'zimizga moslab nastroyka qilib chiqamiz. Buning uchun mana bu yerdan sozlamalar ustiga bir marta bosasiz. Rus tilida bo'lsa nastroyka bo'ladi. Ingliz tilida bo'lsa agar settings bo'ladi. Bu yerda kengaytirilgan sozlamalar deyilyapti. Undan oldin esa kanal holati va funksiyalari bilan tanishib chiqamiz. Bizga nima mumkin, bizga nima mumkin emas, mana shu yerda ko'rsatib o'tayapti. Video yuklash yoniq, keyin havola orqali kiriladigan va shaxsiy videolar uchun yoniq. Yoqish mumkin bo'lganlar esa jonli efirni yoqishimiz mumkin, yoki bo'lmasa uzunroq videolar tashlamoqchi bo'lsak yoqsak bo'ladi. Bu yerda super chat mumkin emas, maxsus urilgan mumkin emas. Qolganlar mumkin emas bizga, faqatgina jonli efir 15 minutdan ziyodroq videolar uchun mumkin. Keling endi keyingisiga o'tamiz. Bu yerda kanallarni kiritish yoki boshqarish deyilyapti, ustiga bir marta bosamiz. Ko'rib turganingizdek bu yerda yangi kanal ham yaratsak bo'ladi, yoki bo'lmasa boshqa kanallarni ustida ishlasak ham bo'ladi. Bizda hozircha bitta kanal bo'lgan. Hozir bu yerda 4 ta kanal bor. Hammasi yangi yaratilgan. Bu bizga hozircha kerak emas. Keyingisi kengaytirilgan sozlamalar, ya'ni nastroyka. Foydalanuvchi ID deyilyapti bu yerda. Bizga keltirilib o'tilgan. Odatiy kanal uchun belgilangan ATHUZ. Maxsus url olish hali bizga mumkin emas. Kanalni boshqa joyga olish, ya'ni boshqa brend hisobiga ko'chirish, ya'ni email ochasiz, boshqa emailga ko'chirib o'tsangiz bo'ladi bu yerdan. Kanal kerak bo'lmasa bu yerdan kanalni o'chirish bo'lsangiz ham bo'ladi. Ha, bizga kanal kerak, bo'lmasa nima uchun yaratamiz? Ozgina orqaga qaytamiz. Endi kanalni o'ziga qaytamiz. Bu yerda kanalni moslash bor. Buni ustiga bosadigan bo'lsa agar bir marta kanalimizga, ya'ni banner qo'yishimiz kerak bo'ladi. Keyingi darsligimiz aynan banner haqida bo'ladi. Albatta buni ham ko'ring. Photoshopda ham tayyorlab ko'rsataman, i telefonda ham tayyorlash usullari bor. Buni ham ko'rsatib o'taman.
Bu yerdan dostlar, ya'ni bosh sahifada birinchi bo'lib bo'lim qo'shish deyilyapti. Agar buni ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerdan kontentni tanlaymiz. Ommabop videolaringiz bo'lsa, agar ommabop videolar, faqat nima demoqchi bu yer bilan, qancha ko'p ko'rilgan bo'lsa boshiga turiladi, ya'ni o'sha videolaringiz. Playlist tanlasangiz, agar nechta playlistingiz bo'lsa, faqatgina playlistlarni ko'rsatish mumkin. Yoki bo'lmasam obunalar maxsus guruhlash deyilyapti kanallar. Bizda hozircha ommabop videolarni ustiga bosib qo'yamiz. Bu yerdan gorizontal, vertikal yo'nalishda, ya'ni qatorda turishini ko'rsatyapti. Tayyor. Okay. Bizda bu yerdan kanal haqida, ya'ni boya keyinroq aytib o'taman deganimga navbat keldi. Bu yerdan kanalga tavsif beramiz. Misol uchun, assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu kanalimiz mana bu, mana bu, mana bu haqida bo'ladi. Kanalimizga albatta yoqqan bo'lsa obuna bo'lishni unutmang. Yoki bo'lmasam o'zingiz ismingiz, misol uchun men falonchay faloncha, mashina ish bilan shug'ullanaman va endilikda mana shu sohani sizlarga o'rgatmoqchiman. Kanalimiz manzur bo'lsa obuna tugmasini bosing yoki shu haqda tavsiya berib o'tasiz. Bu yerda emailingizni kiritib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana bu yerda mamlakatda O'zbekiston emas, albatta AQShni tanlab qo'yishingizni maslahat beraman, chunki hali O'zbekistonda blogerlik sohasi rivojlangan emas, ya'ni qidiruv tizimida ko'proq AQShda tez topiladi, ya'ni videolaringiz osonroq bo'ladi, kanali ko'rish sonlari ham ko'payadi, odamlar soni. Shuning uchun bu yerda AQShni kiritib qo'yamiz. Bu yerda havolalar deyilyapti, ya'ni Instagram, Telegram, Twitter, shunga o'xshash nimalarni qo'shsangiz bo'ladi. Bu yerda ustiga qo'yishni boshlaysiz. Bu yerda Instagram bo'lsa Instagram deb yozasiz. Bu yerda Instagramni urilmasini kiritasiz. Yana bitta qo'shish qilasiz. Bu yerda Telegram deb yozasiz. Bu yerda Telegram urilmasingizni kiritasiz. Va shu haqda buyog'i ketaveradi, qancha xohlasangiz. Keling, keyingisiga o'tamiz endi. Kanalimizga qaytamiz. YouTube studiyasi deyiladi. YouTube studiyaga o'tamiz. Bizga mana shu YouTube studiyasi ko'proq kerak bo'ladi. Mana shu narsani diqqat bilan eshitishingizni, kuzatishingizni so'rab qolaman. Okay. Mana shu yerda bizda eng oxirgi qo'yilgan videoyimiz, keyin tagida statistikasi ko'rsatiladi. Bu yerda obunachilarimiz oxirgi 28 kunda necha marta ko'rilgani ko'rsatilib turiladi. Videolardan bu yerdan nomini boshqatdan yozishingiz, ya'ni ustida qayta ishlashingiz mumkin. Keling, keyingisi statistikani ko'ramiz. Ustiga bosadigan bo'lsak, tomoshalarni soni. Bu yerda tomosha vaqtini ko'rishingiz mumkin. Obunachilaringiz. Endi pastga tushamiz, audio kutubxona bilan tanishamiz. Do'stlar, videoda iloji boricha videoni o'g'irlamasligingiz kerak bo'ladi, keyin musiqani ham. Mana shu audio kutubxonadan ishlatsangiz, musiqalarni pul ishlashingiz ruxsat beriladi. Agar musiqani o'g'irlasangiz yoki videoni o'g'irlab qayta kanalga joylasangiz, agar sizga foydasi yo'q, videoni muallifi yoki musiqani muallifi kim bo'ladigan bo'lsa, foyda o'shani hisobiga ketaveradi. Sizda esa bloklangan turadi xolos. Shuning uchun musiqani iloji boricha audio kutubxonadan bepul musiqani tanlaymiz. Mana bu yerda xohlagancha musiqa olishingiz, yuklab olishingiz mumkin. Mana bu yerdan yuklaymiz. Bemalol foydalanishlaringiz mumkin bo'ladi. Keyingisi monetizatsiyaga o'tamiz. Ya'ni mana bu yerda nechta obunachingiz, necha soat tomosha qilingan ko'rsatib turiladi. Bu yerda 1000 ta obunachi zarur deyilyapti. Bu yerda esa 4000 soat video ko'rilishi kerak. Keyin sizga pul ishlash uchun ruxsat beriladi. Shuning uchun ruxsat berilganda menga bildirilsin degan ustiga bir marta. Endi kanalimizda do'stlar, so'zlab chiqamiz birma bir. Keling, so'zlamalar ustiga bir marta bosamiz. Bu yerda umumiy deyilyapti, ya'ni odatiy birliklar.
YouTube studiya uchun pul birligini tanlang deyilyapti. Hozircha bu bizga kerak emas, lekin mayli, shunday bo'lsa ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda AQSh dollarini kiritsangiz bo'ladi. Xohlasak o'zbek so'mini ham kiritib qo'ysak bo'ladi do'stlar. Buning uchun shunchaki so'mni topishimiz kerak. O'zbekiston so'mi. Kanalga o'tamiz. Kanalni nomini kalit jumlalarni kiritib qo'yasiz. Ya'ni kanalingiz misol uchun keling komediya yok yangiliklar mavzusida ko'proq ishlasangiz, yangiliklarga oid kanalni nomi bo'lsa, misol uchun yangilik 24 bo'lsin kanalni nomi. Mana bu yerda kanal yangiliklar 24 kanalingizga o'xshash nomlarni kiritib qo'yasiz, chunki foydalanuvchi sizning kanalingizni qidirganda qiyinchilikka, ya'ni xato yozsa ham sizning kanalingiz chiqib kelishi uchun. Mana shu narsani kalit jumlalar deyiladi. Bu faqat kanalni nomi kalit jumlalari bu. Yuklash sozlamalariga kelamiz. Bu yerda videoyingizda tavsiflaydigan nom kiriting deyiladi. Bu yerda biz nomini qo'ymaymiz, shtobi nima uchun? Chunki biz har video yuklaganimizda nom bir xil bo'lsa ham bo'lmaydi. Shuning uchun har videoni nomini har xil kiritishga harakat qiling. Bu yerda tavsifni albatta yozib qo'ying. Misol uchun assalomu alaykum do'stlar. Bugungi video darsligimiz yoki video roligimiz mana shu haqda bo'ladi. O'zingiz Instagram aqalaringiz, Telegram linklarni qoldirsangiz, har video yuklaganingizda avtomatik tayyor yozilgan turadi. Keyin siz o'zingiz qo'shimcha qilasiz. Bu yerda ruxsat. Hammaga ochiqni tanlang. Agar maxfiy bo'ladigan bo'lsa, agar kanalingiz hech kimga ko'rinmaydi. Yoki bo'lmasa havola orqali bo'ladigan bo'lsa ham, kimga siz yuborsangiz agar kanalni linkini, keyin o'sha link orqali kirish mumkin. Shuning uchun hammaga ochiqni tanlab qo'yamiz. Bu yerda tag kiritishimiz kerak bo'ladi. Bizga mana shu narsa kerak. Misol uchun keling, yangiliklar 24 edi kanalimizning nomi. Keling yangilik deb kiritamiz. Yangiliklar, virgul bosib ketaveramiz. Mana shu tariqa 24 soat 24 soat. Mana shu narsa bizga videoyimizni ko'p ko'rishga, keyin topilishi oson bo'ladi. Mana shu chekka alohida e'tibor berasiz do'stlar. Har videoga aloqador tag kiritib qo'yishingiz kerak. Keyin ham jamiyat deyilyapti. Bu yerda havolalarni bloklashni bitta belgi qo'yib qo'yamiz. Tamom, qolgani bizga kerak emas. Sababi videoning ostida kimdir mana bu meni kanalim, obuna bo'ling deb linkini qoldira olmaydi. Qoldirgan taqdirda ham mana shu narsani bloklab qo'yadi. Shuning uchun mana shu narsani ustiga bir marta bosamiz va saqlashni bosganimizda kanal tayyor holatda. Endi bunga bemalol mana bu yerda video logotipi ostida plus bor, ya'ni video yaratish. Buni ustiga bosamiz. Xohlasak jonli efir qilishimiz mumkin bo'ladi, xohlasak video yuklashimiz. Bu yerdan fayl tanlash deyilyapti. Ustiga bir marta bossangiz agar bizga kompyuter disklarini ko'rsatadi. Qaysi papkada bo'lsa, videoni o'sha papkani tanlab, videoni topib ustiga bir marta bossangiz bemalol video yuklasangiz bo'ladi. Mana do'stlar, YouTube kanalini qanday nastroyka qilishini ham aytib o'tdim. Keyingi darsimiz unga banner tayyorlash bo'ladi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek. Ko'rishguncha xayr.